Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, qadrli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, mana keyingi ishlarimiz olib kelib o'rnatdik Jalaquduq tumaniga. Eshikrom uyni ko'rkiga ko'rk, chiroyiga chiroy qo'shadi, agar uni to'g'ri tanlansa. Xudo xohlasa, bu mijozimizga ham крашенный 08 MDF da qilib berganmiz. Uylari ham pol, потолок, hamma narsalari крашенный ga mos qilib kelgan ekan. Shunaqa uylar ham, shunaqa eshik romlar ham hammaga nasib qilsin. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Uyni proyektlari ham, remontlari ham juda ham o'rni o'rnida ekan. Xo'p, ishlarimiz 08 MDF zamonlari, magnit mexanizm, uchtadan oshiq moshinalari bor. Откладка larimiz tilla, shampan. Eshiklarimiz полный добор da. Ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Наличный larimiz gullargacha tillaga sepib berganmiz. Eshiklarimiz полный резинка da. Xudo xohlasa, без шум, ovoz yo'q. Mana. Bularimizda добор siz 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Xudo xohlasa, bular O'zbekiston bo'ylab yo'q narx. Добор i alohida hisoblanadi. Xuddi shu ko'rinishini 1 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdan nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. 5 yillik kafolat, xudo xohlasa, undan ham undan u yog'iga ham xizmat qilaveradi. Hamma narsasi original bo'ladi, xudo xohlasa. Bekam ko'z qilib nasib bo'lgan bo'lsa qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.